Abdülaziz Spanon qalaba qıldı mı? Ne mi oldu? Kaysi kıldı. Ne mi oldu? Ne mi oldu? Derek, Derek, sağ olasın, Derek. Derek, min son. Hani kime bana bir yere koy. Selam parvonga bitta tilan mukofoti. Talabgorlar bo'lsa marhamat. Selam parvonga. Selam aylan. Mana davramizning katta parvonlari kurashyapti. Endi bu otni halol qilib olish kerak parvonlar. Yo'q, yo'q. Mana selam parvonga ham talabgorlar bo'lsa marhamat. Qani faxriy palvonlarimiz bormi? Umar palvon keldimi? Umar palvon bir kurashdaylik. Umar palvon keldimi davraga? Kim tavsiya qildi? Mana davramizning zo'r polvonlari kurashyapti, birinchi tovoq polvonlari. Ruslan polvon, Erkin polvon. To'g'ridan kulsa, to'g'ridan polvon. Mana Salim polvonga ham tarafdorlar bo'lsa marhamat chiqsin, mana aylanib o'tiribdi. Barmoqdan ishlamang palvonlar, barmoqdan ishlamang. Mana ko'k yaktagidagi palvon, Jondor tumanida yashil yaktagidagi palvon, Qarako'l tumani palvonlari. To'xtang, o'rtada. Ravshan palvon, o'rtaga olib keling. Kurashadigan palvon yeshinib kelsin. Qo'yamiz sovuq ko'p. Narroqda olishni. Qani Salim palvonga talabgorlar bo'lsa marhamat. Kelsin. Qani kurashadigan faxriy polvonlar bormi? Kelsin mening yonimga. Tavoq qo'yaman faxriy polvonlarga.
Fahriy palvonlardan bo'lsa. Qani o'ktam palvon davrada bor ekan, kelsin qani meni yonimga. Otayib o'ktam palvon. O'ktam kim yo'q? Ke? Ke? Mana o'ktam palvon, faxriy palvonlarimizdan 100 ming so'm pul mukofoti kimda kim chiqsa faxriyda marhamat. Bitta qarsak bo'lsin mana. Faxriy palvonlardan 35, 40, 50 yoshgacha bo'lgan palvonlar kurashaveradi. Marhamat. Bormi talab? Kurashing palvonlar, kurashing. Yo'q, yo'q, bo'lmadi, palvon, kurashasiz. Kurashing. Faqat birinchi tog' palvonlari faqat g'alaba bo'lishi kerak. Palvonlar yo'q, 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 kurashadi, kurashadi. Yo, yo, yo. U tushib o'tirib nima qilgandan keyin bo'lyapti? Kurashtiring, kurashtiring. Palvon berigi tomon tushmayapti. Ko'ryapmiz hamma joyni. Endi Yusufjon Farmonovni bilasizlar. Ko'p yillardan beri mana shu xalqimizga xizmat qilib, eng asosiy ishi yo'l qurish, ko'prik qurib, xalqimizning duosini olayotgan ajoyib yigitlarimizdan. Shuning uchun mana shu qurilishning 100ga yaqin ishchi xizmatchilari bor. O'shalar uchun bitta qo'chqor mukofoti qo'yiladi. Faqat o'zlardan kelib bittasi tavoqaladi, ular kurashtiramiz. Kelsin. Marhamat. Mana Yusufjonning ishchi xizmatchilaridan. Salim palvonga talablar bormi? Bo'lmasa sovg'asini beraman o'rtoqlar. Bormi? Elbek bering sovg'asini. Salim palvon, shu yoningizda sovg'ani bering sen. Mana Yusufjonning ishchi xizmatlaridan Ikrom palvon tavoqni ko'tardi. Chiqsin ana kimda kim chiqsa, bitta qalsak bo'lsin. Mana keldi Soq palvon keldi. Ikkalasi kurashadi. Ikkalasi kurashadi, ikkalasi kurashadi. Gaplashgani yo'q. Gaplashganmi bular? Gaplashgani yo'q. Kurashasan ikkalang. Davay chiq. Tamom. Sen e'lon qildim bu keldi. Marhamat. Chiq ikkalang ham kurtka kiyib chiq. Kurtka kiyib, halol bo'lsin. Bitta qo'chqor mukofoti. Davay, davay. Mana birinchi tog' palvonlari kurashyapti. Davay, chiqing, chiqing, kurashing, kurashing kerak. Qana Otabek palvonga ham talabkor bo'lsa. Faxriy palvonlarimizga ham tavoq qo'ydik. Kurashsin. Halol, halol palvonning qitgani halol. Bu katta sovrin qo'yilyapti, katta palvonlarimiz. Bular ham tushunamiz, shuning uchun bular kurashsin. Keyin ko'ramiz uch qo'ldan keyin.
Qanotabek palvonga ham talabgor bo'lsa. Faxriy palvonlar. Otabek kiyinib chiqyaptimi? Kiyin, kiyin. O'ktam, o'ktam. Kiyin, kiyinib chiq. Ana nima bo'ldi? Ikrom nima olishadi? Yusuf Sharxonasidan tashkilotidan. Kim olishadi? Siz olishasizmi? Farhat palvon bilan kim kurashadi ekan hozir? Ha, keladi. Hali topishadi endi bular. Kelinglar, mayli. Ana o'ktam palvonga talabkorlar bo'lsa, mana Faxriy palvonlar bitta aylanib kelgan o'ktamcha xalqimiz ko'rsin. Bitta qarsak bo'lsin o'ktam palvon ichida ko'p yillar mana shu to'ylarimizda musobaqalarda yaxshi kurashdi. Shu palvonga ham talabkorlar bo'lsa mayli. O'sha Faxriy palvonlarimizdan. Ikkala palvon ham xalqimizning ichida ham qolaversa mamlakatimizning bayrog'ini ko'tarishda ham juda ko'p yillardan beri xizmat qilib kelyaptilar. Biz bugun faqat zo'r palvonlar kurashib, zo'rlar g'olib bo'lishini istadik va endi oxirida qanday bo'lganda mana shu ikkita ajoyib palvonimiz ishlari teng keldi. Agar sizlar rozi bo'lsangizlar, xalqimiz azal-azalda mana shu urf-odatlarimizga ko'ra mana shu tovoqni ikkala polvonga bo'lib bersak nima deysizlar? Rozi bo'lsangizlar, qarsakchalik berasizlar. Oti mana kelishtirib bo'lib oladi polvonlarimiz, ikkala polvonimizga ham rahmat. Qani bu polvon ikkalasi ham olishsin, kurashing. Kurashing, yo'q polvonlar, kurashing.